Mana yoshlarimiz, maktab o'quvchilari, 8-sinf o'quvchisi homilador. Kimdan? Erga berdimi uni otasi? Halol yeridan bo'ldimi homilador? Kimdan bo'ldi? Bir zinokordan bo'ldi, bir iflosdan bo'ldi. Nomusini topshirib, ishonib uni yolg'onga. Bunaqalar kammi? Maktab o'quvchilari bugun lirika haligi tabletka qabul qilyapti. Sigaret chekyapti, nosoy chekyapti. Ko'cha-ko'yda birodan hayqayotgani yo'q. Qiz bilan yigit chiqib olgan dommorasa quchoqlashib bir-birimdan xuddi eri xotinda. Ey, nima qilyapsan sen badbaxsay? Yana nima deydi? Bizaga harflar aql o'rgatadigan bo'ldimi deb ketyapti. Tengdoshlariga o'xshamayam yurib. Hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. İltimaslardan. Yordam beringlar. Yarım yo'lda qolib ketmay. Musofir yurtda qaytarib. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisilib qolgani sababli boshiga kuchli nijanalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib uyam yordam beradi. Inshaalloh shu kunlarga yetkazsa. To'xta dedim. Sen nomusingni saqla, sen birovni qizisan, birovni egasisan, hali ertaga halol ering chiqadi. Sen bu birovni qizi, ertaga sening shu yo'lga tushmasligi uchun sen bundan saqlanishing kerak deb aql o'rgatgan manmi xarif? Yo nomusingni oyoq osti qiladigan sanmi xarif? Kim o'zi bitta xarif? Oldin ajratib olaylik. Xarif kimligini. Nimaga? Chunki 40 yil navoriyog'ida avval otalar, "Ey, seni qara shoshmay turman, dadangni ko'ray" derdi. Har qanday odamga nasihat qilardi, nasihati o'tardi. Menga nima bilan shu ahvolga olib keldik avlodni birodarlar. Endi ularni tuzatish yo'li nima? Qana qilib tuzatamiz? Qani bog'chadan, maktabdan qana qilib tuzatasiz? Qana qilib? Bitta yo'l. Ularni g'oyibga iymon keltirish kerak. G'oyib Allohga ishonsin, oxiratga ishonsin, o'lgandan keyin qayta tirilishlikka ishonsin, qiyomatga ishonsin. Butun 124 ming payg'ambar mana shu 3 ta narsaga da'vat qilgan. Allohni borligiga, o'lgandan keyin qayta tirilishlikka, qiyomatda haqligiga. Hali oramizda qancha odamlar bor ishonmaydigan, oxiratga ishonmaydigan. Qani kim ko'ribdi deyilganlari qancha? Men milliontasini ko'rdim bular. Kap katta odam. Xuddi ko'rib kelganday gapirdiz deb qo'yadi. Doğru, mana bu ko'zlarim ko'rmadi, lekin Xudo meni qalb ko'zim bilan ko'rsatib qo'ydi oxiratni. Qalb ko'zim bilan ko'rayotgan insonlar mana ibodatini qilib yuribdi. To'g'ri yurib, to'g'ri yashayapti. Qalb ko'zi ochiq bularni. Sani bu ko'zingni ko'rganing bilan nima foydang bor? Qalb ko'zing ko'r bo'lsa, nima foydasi bor sani? Oxiratni ko'rmaganingdan keyin. Taqvodorlik sifatini uyg'otish kerak yoshligidan. Xudodan qo'rqqin bolam, Xudo bor, Xudo ko'rib turibdi. Men seni qayerda yurganligini bilmasligim mumkin, nima qilayotganingni bilmasligim, lekin Xudo yoshligidan. Hali kuni bir jurnalist qizni bir 5 yashar bola qopga qamab qo'ydi. Ko'rgan bo'lsanglar, otasiga ming rahmat shuni. Qopga qamab qo'ydi jurnalistni. Lom mim deyolgani yo'q. Og'zini ochirgani yo'q 5 yashar bola. Otasiga ming rahmat shu bolani. O'qitsa bo'ladi, tushuntirsa bo'ladi, oldizga olib, chunki bobolarimiz o'qitardi. "Bolam, musulmonmisan?" "Ha, musulmonman." "Yo'q, bundoq javob bermaydi. Alhamdulillah musulmonman." deydi. "Alhamdulillah musulmonman." "Sen musulmon bo'lsang, musulmonchiligingga gumonim bor. Sizni gumoningiz bo'lsa, meni guvohim bor. Guvohing qaysi, bolam?" "La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh." Yaqin ketardi, hammasini so'ralardi. Miyaga quyib tashagan.